kuchlarining muhofazalanishi. Biz bugun respublikamizdagi kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlarning muhofaza qilish masalalari, O'zbekiston qizil kitobi va unga kiritilgan qush turlari, qushlarni muhofaza qilishdagi xalqaro hamkorlik va umuman hayvonot dunyosini muhofaza qilishda mavjud muammolar va ularning yechimlari to'g'risida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ma'lumki, 20. asrning 2. yarmidan boshlab yer yuzida tabiiy resurslarni o'zlashtirish bilan bir qatorda hayvonot hamda o'simlik dunyosiga salbiy ta'sir ko'rsatishni ko'lami ham ta'sir darajasi ham oshib bordi. Buning oqibatida juda ko'p turlar muhofazalanishga ehtiyoj seza boshladi va ko'pchiligi kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlar maqomini oldi. Agar biz oladigan bo'lsak, 1984-yilda chop etilgan O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga 24 ta qush turi kiritilgan bo'lsa, 2019-yilda chop etilgan O'zbekiston Respublikasining Qizil kitobiga 52 tur qushlar kiritilgan. Mana shu narsani o'zi ham, demak, respublikamizda birinchidan hayvonot dunyosini muhofaza qilishga e'tiborning oshishi bo'lsa, ikkinchidan muhofazaga muhtoj turlarning sonini oshib borganligidan dalolat beradi. Respublikamizda biyaxil maxluqni saqlab qolishning muhim yo'nalishlaridan biri sifatida kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlarni muhofaza qilishga alohida e'tibor qaratiladi. Muhofaza etiladigan tabiiy hududlarni tashkil etish, O'zbekiston Qizil kitobi, mazkur yo'nalishdagi xalqaro hamkorlik va boshqalar shular jumlasidandir. Biologik xilma-xillik konvensiyasi va tabiatni muhofaza qilish xalqaro ittifoqining asosiy vazifasi xalqaro miqyosda tabiatni, jumladan kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlarni muhofaza qilish borasidagi o'zaro hamkorlikni amalga oshirish va bu sohadagi faoliyatni muvofiqlashtirishdan iborat. Tabiat muhofaza qilish xalqaro ittifoqining qizil ro'yxati tashkil etilgan bo'lib, ushbu ro'yxatga dunyo miqyosida kamyob va yo'qolib ketish xavfi ostidagi turlar kiritilgan. Jumladan respublikamizdagi turlarni ham anchasi, mana shu O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan turlarni bir nechtasi xalqaro qizil ro'yxatga ham kiritilgan va ularni muhofaza qilish bo'yicha tegishli muhofaza choralari belgilangan. Ma'lumki, qushlar va umuman hayvonot dunyosi bevosita ta'sirlar, ya'ni noqonuniy ovlash, uyalarini buzish, tuxum va jo'jalarni nobud qilish oqibatida nobud bo'ladi. Shu bilan bir qatorda ular bilvosita ta'sirlardan ham ziyon ko'radi. Bilvosita ta'sirlariga nimalar kiradi? Demak, ular yashaydigan joydagi ekolog vaziyatning noqulaylashuvi, tabiiy tarqalish areallarining qishloq xo'jaligi va boshqa bunyodkorlik faoliyati uchun egallanishi, umuman ularning tabiiy tarqalish arealida qushlarning yashashini ta'minlaydigan omillarning minimal darajaga yetishi natijasida qushlar mana shunaqa bilvosita ta'sir oqibatida o'zini yashab turgan areallarni tark etadi, ya'ni bu yerdan chiqib ketadi yoki ularning soni kamayadi. Ayrim turlar buning natijasida mana shu noyob yo'qolib borayotgan turlar maqomini oladi. Bu o'rinda O'zbekistonda mana shu yo'qolib ketish arafasidagi turlarni muhofaza qilish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilgan. Shularni asosiylari sifatida quyidagilarni sanab o'tish mumkin. Birinchidan, respublikamizda nafaqat qushlarni, umuman hayvonot dunyosi, o'simlik dunyosi muhofaza qilish maqsadida 11 ta hozirgi paytda mavjud bo'lgan 11 ta muhofaza etiladigan tabiiy hududlar maqomiga ega bo'lgan qo'riqxonalar tashkil etilgan. Lekin shuni aytish kerakki, ushbu qo'riqxonalar respublikamizda uchraydigan noyob va kamyob, soni kamayib ketayotgan zaif bo'lgan qush turlarini muhofaza qilish uchun yetarli emas. Ya'ni ular yashaydigan areallarni to'liq qamlab olgan emas. Shu nuqtai nazardan hozirgi paytda mana shu muhofaza etiladigan yangi hududlarni tashkil etish, ularning maydonini kengaytirish masalasi dolzarb masala sifatida ko'tarilgan. Bundan tashqari, shu sohada yuqorida aytganimizdek qizil kitob tashkil qilingan. Qizil kitobda ham turlarni muhofaza qilish bo'yicha tegishli, demak, tavsiyalar berilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston qushlarni muhofaza qilish nodavlat notijorat tashkiloti ham bu borada ancha ishlarni amalga oshirgan. Xabarlaringiz bor, mana shu O'zbekiston Milliy universitetida ham O'zbekiston qushlarni muhofaza qilish jamiyatining alohida, demak, to'garagi faoliyat yuritadi.
Hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasining qizil kitobiga 52 tur qushlar kiritilgan, yuqorida aytib o'tdik. Umuman respublikamizda uchraydigan 463 tur qush uchrasa, shuni demak 10-11% ya'ni 52 turi qizil kitobga kiritilgan. Mana shu 2019-yilda chop etilgan qizil kitobga jami bo'lib 206 tur hayvonlar kiritilgan. Demak 52 turi, buni qarib demak 25% qushlarga to'g'ri kelyapti. Demak, aytish mumkinki, qushlar garchi insonni ta'siridan kam demak ziyon ko'radigan turlar sifatida qaraladi odatda, ya'ni ular uchib yuradi, ya'ni unga erishish qiyin bo'lgan turlar sifatida. Lekin afsuski mana ko'rib turibmiz 25% bu juda katta miqdor. Quyida kam sonda uchrovchi qushlarni demak maqomi, uchrash xususiyati, tarqalgan biotoplarning tavsifi, turning zichligi, ko'payishi, oziqlanishi, muhofazalanishi, ahamiyati va boshqa ekologik xususiyatlari mana shu qizil kitobda qisqacha tavsiflab berilgan. Qizil kitobga kiritilgan qush turlari to'g'risidagi materiallarni to'la-to'kis darajada deyish qiyin. Buni sababi, eng asosiy sabablardan bittasi, qizil kitobga kiritilgan turlarni to'liq o'rganish ancha mushkul va keyingi paytda mana shu sohada olib borilayotgan ishlar ham yetarli darajada emas. Jumladan, qizil kitobda berilgan turlarni, o'sha yuqorida berilgan tavsiflarni ko'pchiligi eskirgan. Ya'ni aynan turning tarqalishi va soniga tegishli tadqiqotlar hozirgi paytda yetarli emas. Agar biz muayyan turning tarqalgan areali, uning soni to'g'risida tegishli statistik ma'lumotga ega bo'lmasak, oshkora, shaffof, aniq, ishonchli ma'lumotga ega bo'lmasak, demak, uni qizil kitobga kiritishdan hech qanday naf bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan mana shu masalalarda ancha demak qilinishi kerak bo'lgan ishlar mavjud. Qushlar bevosita ularni otish, uyalarini buzish, palaponlarni nobud qilish orqali nobud bo'lishdan tashqari, biz yuqorida aytdik, ularning yashash muhitlariga yetkaziladigan zarar natijasida demak o'zi yashab turgan arealdan chiqib ketishi mumkin. Mana bizda qishloq xo'jaligining rivojlanishi, bunyodkorlik ishlari, yerosti boyliklarini o'zlashtirish, irrigatsiya tizimidagi o'zgarishlar, mana keyingi yillardagi eng katta global ekologik muammo sanalgan Orol dengizini qurishi bilan bog'liq irrigatsiya tizimini tarmoqlaridagi o'zgarishlar, suv havzalaridagi o'sha gidrorejimning o'zgarishi, bu holatlar qushlarning yashash muhitini buzilishiga sabab bo'ladi. Natijada qushlar o'zi yashab turgan joydan chiqib ketadi, garchi ularga to'g'ridan to'g'ri ta'sir bo'lmasa ham. Bu sohada o'sha brakonyerlik, ya'ni noqonuniy ov bilan bog'liq muammolarni ham aytib o'tish kerak. Keyingi yillarda o'sha statistik ma'lumotlarga qaraganda hayvonlarni noqonuniy ovlash masalalari to'la-to'kis demak hal etilgan emas. Hozirgi paytda ham ushbu muammo muammoligicha turibdi. O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropada Xavfsizlik va Hamkorlik Tashkiloti, xalqaro institutlar, mana shu tabiat muhofaza qilish xalqaro ittifoqi hamda atrof muhit muhofazasi borasida juda ko'p tashkilotlar bilan hamkorlik qiladi. 11 ta konvensiya va uni rivojlantirish bo'yicha tegishli protokollarga qo'shilgan. Atrof muhit muhofaza qilish bo'yicha 12 ta xalqaro bitim imzolangan. Shuni aytish kerakki, juda ko'p muammolar bor. Ushbu muammolar va ularning yechimi to'g'risida biz demak o'zimizning takliflarimizni ishlab chiqamiz. Ularning ayrimlari bilan tanishib o'tamiz. Birinchidan demak, turlarning tarqalish areali soni, ovlanish hajmlari, yashash muhitlaridagi ekologik vaziyat va shunga oid aniq va ishonchli statistik ma'lumotlarni yig'ish va umumlashtirish orqali ma'lumotlar bazasini yaratishni tashkil etish va bu maqsadda kadastr va hisob faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'yish. Ikkinchi, sohada malakali sistematiklar, kadastr va monitoring ishlarini olib boruvchi mutaxassislar yetishmasligini inobatga olgan holda mazkur mutaxassislarni tayyorlovchi yo'nalishlarni joriy etish. Afsuski